Katta yo'lni bo'yidan 5-3 sotixli turar joyimiz. Xo'p, birinchi etaji 200 kvadrat, podvali ham 200 kvadrat, ikkinchi etaji ham 200 kvadrat. Ikkinchi etajga plitalarni tashlab berilgan ekan, yaxshisidan. Uyimiz juda ham baquvvat qilib solingan. Bu joyimizda biznes qilsalar ham bo'ladi, katta yo'lni bo'yida. Shundoq katta yo'lni bo'yida. Farg'ona shahar aeroporti oldida, Charxpalak somoni ro'parasida. Joyimiz juda ham zo'r. Bitta olib, xohlasalar uy qurib, xohlasalar дом qurib, xohlasalar xohlagan ishlarni qilaverasizlar, biznes qilsalar ham bo'ladi. Podvali ham katta, zo'r. Narxini 99 ming dollardan tushib beriladi. Bemalol pastki raqamga telefon qilib, ma'lumot olib, kelib ko'rib baraka qilaverasizlar. To'g'ri, lokatsiyamiz Farg'ona shahar aeroport, Charxpalak somoni ro'parasida. Bu tarafimiz podvali. Podvali ham zo'r. Podvalda ham ikkita bizneslar qilsalar ham bo'ladi. Shunaqa katta yo'lni bo'yidan joy so'raganlarga video jo'natib berasizlar.